Sizlar uchun ikkita zo'r yengilligimiz bor. Noyabr oyida juda ham katta konkurs o'ynaladi. Mana shu yonimda turgan 850 minglik shezlongni mutlaqo tekin yutib olishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, shartlari oxirida. Ikkinchi yengilligimiz bo'lsa, do'konimizdagi barcha turdagi mahsulotlarni 50% gacha скидка larda olishinglar mumkin. Bu скидка miz 15 kun, 1 dekabrgacha amal qiladi. Ulgurib qolinglar. Скидка miz yangi kelgan tovarlarga ham amal qiladi. Yonimda turgan Mastelli люлька miz 1 million 350 edi. Hozir скидка da 975 mingga xarid qilsangiz bo'ladi. 2 в одном kolyaska qidirib yurgan mijozlarimiz uchun mana shunaqa korseti bilan birga narxiga keladigan bo'lsak, 100 dollar qilib qo'yganmiz. Bizning do'konimizda buni ikki xil rangidan bor. Do'konimizda, bilasizlar, mebel assortimentimizda juda ham ko'p. Sizlarga maslahat berardimki, ayni скидка payti xarid qilishinglarni komplekt qilib, ancha pulinglar tejalib qoladi. Bundan tashqari, do'konimizda ixcham bo'lib yig'iladigan kolyaskalar, электронный shezlong va стульчик larni ham qulay narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi. Shezlongimizni yutib olish shartlari bilan tanishtirib o'tib ketaman. Shu videoga layk bosasiz va yaqin insoningizga jo'natib qo'yasiz va chiroyli komment qoldirib ketasiz. 1 dekabr kuni g'oliblarni komment orqali belgilab, shu shezlongimizni berib yuboramiz. Sifatli narsalarni arzon narxlarda xarid qilib qolish uchun ulgurib qolamiz. Bu скидка miz 1 dekabrgacha amal qiladi.